Aka. Ha. Ana o işini maqlamiz endi. Qaysi ishi? Hazırlashyapsizmi men bilan hozir? Hozir qatdan keldingiz? Nima ish qilib keldingiz? Ularga 100 ming pul berasan-da, qolganini topa olmadim deysan. Shundaymi? Aka, ular bozorchi emas, ko'chadagi bolalar emas. Ular menga ishonib, ota-onamizning hurmatini qilib, sizni qo'yib yubordi, erkaklik qilib. Nima men endi lafsiz bo'laman ularni oldida? Menga qara. Qatta oborasin 500 ming pulni. O'zingcha ularga aqllilik qilib, ular kim senga? Ammeni o'g'limi? Ne akangga sakraysan? Kim bo'lgan taqdirda ham ular martlik qilib sizni qo'yib yubordi. 100 ming emas u oyni, tushunyapsanmi? Qayerdan 500 ming pul berasan? Kerak bo'lsa boru. 100 ming ham ularga ko'p, tushundingmi? Hali vaqt keladi. Mendan faxrlanib yurasan, tushundingmi ukam? Faxrlanyapman aka. Juda. Shukrlar keladi hali. Bo'ldi. Kulmayman. Siz borib, xonangizga kirib, o'zingizga o'xshagan bir tinga qimmat o'rtoqlaringiz bilan kayfingizni qilavering. Faqat sizdan iltimos. Onamni bugun ko'zlariga ko'rmayman. Bo'ldi, meni gapim yo'q. Men o'sha ishni hal qilib beraman. O'rtoqlarim kimligini sen bilmaysan, tushundingmi? Vaqt keladi, o'sha o'rtoqlarimdan ham faxrlanasan. Tushundingmi? Tushundim. Boring. Faqat iltimos, onamni ko'zlariga ko'rmang. Iltimos. Alo. 5-chi qavatgami? Xo'p, hozir chiqaman. Xo'p. Ha, menga qara. Meni 5-chi qavatga chaqirishdi. Sen turib tur, hozir kelaman. Ha, tinchlikmi? Rangingizda rang yo'q. Tinchlik, tinchlik. Boshimga bir kulfat tushdi. Nima bo'ldi? Ha, o'rtog'im mashinasini haydagandim. Bexosdan urib oldim. Ana endi urgan mashinam bilan o'rtog'im mashinasini ham pulni berishim kerak. O'zingizga hech narsa qilmadimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Shunga hozir boshim qotib turibdi. Menga qara. Oylik oldim degandek bo'lmadi. Ha, oldim. Aha. Lekin bu umlarga kerak edi. Menga qara, o'sha pulni menga berib turgan 2-3 kunga. Men senga qilib beraman. Hozir menga zarur. Yo'q demagin, faqat iltimos. Xo'p, hozir. Olib chiqaman. Rahmat. Qancha berdi? 500 ming so'm. 500 ming? 3-4 kunda qaytaraman. Xo'p, mayli. Xayr. Alo, eshitaman. Aha. Xo'p, hozir chiqamiz. Aha.
Bekorga chaqirmadim. Mana ko'ryapsan-ku ahvolni. Ha, ko'rdim. Panjara buzilgan. Aka, uzr ming bor. Ha, oynani-ku amallab qoldik. Aka, bizda. Ko'rib turibsiz-ku, ota-onamiz ham siqilib qoldi. Ha, endi sen tuppa tuzib bo'lay ekansan. Ming bor uzr. Aka, va'da qilingan narsa. Uzr, ozgina kech qoldi. Ha, men buni bekorga olayotganim yo'q, jiyan. Roziman. Roziman. Rozimisan? Roziman, aka. Mingdan ming uzr. Faqat ko'yingizga olmaysiz. Akangga hushyor bo'llaring. Yaxshi mahallam bo'larsizlar. Ming bor uzr. Mayli, sog' bo'l. Assalomu alaykum, bujon. Voy. Va alaykum assalom. Nodira, maoshingni oldingmi qizim? Uch kunlarda berishar ekan. Ha, hech bunaqa bo'lmasdi-yu. Bu safar kechga qopti. Shunaqami? Endi nima qilamiz? Mahallamizdagi qo'shni qassobdan qarzga go'sht olib kelaman, bujon. Ha, yaxshi. Meni pensiyam ham ertangdan kelib qoladi. Mayli, o'ylama. Xo'p, bujon. Nima ovqat qilay? Mashhurda quloqqa. Xo'p. Ya. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. To'g'risini aytsam, juda ham uyatdaman. O'sha kuni sizga sal jahl ustida gapirib qo'ydim. Uni ustiga sal kayfim ham bor. Yo'q, hech qisi yo'q. Men unutdim. Siz ham unuting. Xafa emasmisiz? Yo'q, yo'q, xafa emasman. Rahmat. Bu nima yotish? Yalpayib yotishingni qara. Yaxshimisan? Qalaysan? Yaxshi keldingmi? Voy, nima ishding? O'tir o'rsang-chi. O'tir. Hozir ichdim-da. A kecha keluvding-ku, yana nima kelib og'ri bo'lib yuribsan? Ha, endi kecha mana bu yerda hamshira qizni sal qo'pol gapirib xafa qilib qo'yuvdim. O'shanga sal ko'ngliga olib xafa bo'lmasin deb kelib, rahmat. Uzrimni aytib qo'ysammikan? Iye. Ja, rahmdil bo'lib qolsam, o'rto. Gap rahmdillikda emas. Endi u bechora qizni hech kim yo'q ekan. Juda qiynalgan ekan. Uning ustiga yetim qiz ekan. G'alati bo'layapman. Meni xotinimga o'xshab to'q oilada o'sib bilasan, xotinimmi? Ha, bilaman. Yeriga tikka-tikka gapiradigan qiz emas ekan-da. Tushunyapsanmi? Sen qayerdan bilding uni yeriga tikka gapirmasligini? Bildim. Ko'rdim, bilindi. Gapirganimda yerga qarab indamasdan gapimni eshitib turdi. Ha, sen ham psixologsan. Uni o'rinda boshqa qiz bo'lganda, urib yuborardi qo'lini orqasi bilan. Qayerda eshitdilaring? Sen nima uni yaxshi ko'rib qoldingmi? Nimaga unaqa durasan? Nimaga yaxshi ko'rishim kerak uni? Shunchaki kechirim so'ray degandim-da. Sen o'tirib tur. Xo'p, xo'p, men hozir. Kechirasizlar. Keling. Yana bir assalomu alaykum. Ana xalaqit qilib qo'ymadimmi? Bandmasmisizlar? Yo'q, yo'q. Sizlarga men buni olib keldim. Bemalol o'tirib choy bilan tushlik qilasiz. Shart emas. Yo, rahmat, kerak emas edi. Shart emas, do'stingizga bera qoling. O'rtog'imga oldim. Unga boshqa oldim. Hammasi joyida. Buni sizlarga alohida olib keldim. Agar u bu xizmat bo'lsa, rahmat. Men shu yerdaman. Vaqtim bor. Kech bo'lganda yurmanglar. Hozir men kutib turaman. Tushganingizdan keyin sizlarni olib borib qo'yaman. Nima deysiz siz? Yo, rahmat, o'zimiz yetib olamiz. Ovora bo'lmang. Rahmat kattakon. Sağ bo'ling. Xo'p. Yana ich bo'lganmi bu? Shunaqa o'xshaydi. Tavba qildim. Bir so'kinadi, bir kelib kechirim so'raydi. Odamlarga hayronsan. Hmm.
yaşımız sinim. Şaşmayın, uyga gidi yapsın mı? Ha. Maylı mı sizi kuzat koysam? Yok, beni kuzat şartamaz. Op getişedim. Kim op getedi? Nadire, kim? Siz gene mi? Kalam yerlere op getedi. Maylı, onda... Neye karayın, Nadire Khan? Ula kelişkünce, ben sizge uzunmu gaplarımı etmemek çiğdim. Hop, gapirin, nima gap ekan? Endi men bu gapni aytsam mikan, aytmasam mikan? Rosa o'yladim, rosa siqilib ketdim. Nodirxon, gaplarimni eshiting, iltimos. Men siz haqingizda hamma narsani surishtirdim. Oilangiz haqida surishtirdim. O'zingiz haqingizda. Nima? Menga rahmingiz keldimi? Mehribonchilik qilmoqchimisiz? Yo, sinim, siz meni umuman noto'g'ri tushundingiz. Gap unda emas. Meni hayotda sinim yo'q. Bir umr sinim bo'lishini xohlaganman. Nimasi yomon? Aka singil bo'lsak, bir-birimizdan xabar olib tursak. Meni siz aka sifatida qabul qila olasizmi? Aka? Menga hech qanaqa akani keragi yo'q. Siz meni noto'g'ri tushundingiz shekilli. Qanaqa tushunishim kerak? Begona, oilali erkak menga singil bo'ling desa. Siz undan ko'ra ichish tashlang. İçiş tashlayman. Mana tashladimam deylik. Siz meni umuman bilmaysiz. Meni sharoitimni, nimaga ichishimni sababini. Meni oilaviy sharoitimni bilmasdan turib unaqa demang, jon singlim. Meni asl ichishimni sababi ham ana shu. Nima? Muammosi bor odam ichsin deb qayerga yozib qo'yibdi? Yozilgan bo'lsa, menga ham ko'rsating, o'qiylik. Menga mehribonchiligingiz keragi yo'q. Tinch qo'ying, iltimos. Meni noto'g'ri tushunmang, jon singlim. Borib, oilangizga qiling mehribonchiligingizni. Mayli, xayr. Yaxshi qoling. Ha, bugun ishdan vaqtliroq chiqibsan. Bugun ishxonadan javob so'radim. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'z ishlaringiz qanaqa, yaxshimi? Ha, Xudoga shukr, yaxshi, yomon emas. Nodira, ana u pulni men senga sal turib beraman, sababi pul kelish kerak edi kemay qoldi. Shuning uchun sal cho'zilib turibdi, to'g'ri tushunasan. Ishlaringiz o'zi yaxshimi? Yaxshi bo'ladi, yomon emas. Bitta joydan pul kelish kerak edi. Shuni kutib turibman. Pul kelishi bilan albatta men senga qaytarib beraman. Mayli, o'ylamang. Ishlaringiz yaxshi bo'lganda berarsiz. Yaxshi, rahmat. Qilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir choy olib kelaman. Yo'q, yo'q, xolajon, ovora bo'lmang. Men siz oldingizga Nodiraxon haqida gaplashmoqchi bo'lib keldim. Nodira haqida? Men ismim Jamshid. Nodira bilan shifoxonada tanishganmiz. To'g'rirog'i, o'sha yerda ko'rishganmiz. Oilaviy ahvolini juda yaxshi bilaman. Ota-onasi yo'qligini, sizni qo'lingizda tarbiya olganini bilaman. Shuning uchun yoningizga keldim. Uzr, gapingizni bo'ldim, o'g'lim. Yoshingiz nechida? Savolingizni tushundim, xola. Aynan shunga yoningizga keldim. To'g'risini aytsam, men uylanganman. Kim bilandir gaplashib yurganini sezgandim, lekin oilali yigit bilan emas. Meni tiriklayin, ko'mding-ku, bolam. Shunaqa yaxshi niyat qilib, shu maqsadda sizni oldingizga keldim. Maqsadim bilan. Qachondan beri tanishsizlar? 2 oy, 2 yarim oycha bo'lib qoldi. Sizni ayolingiz buni biladimi? Xolajon, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Men ayolim bilan ajrashganman. Keyin Nodira bilan biz unaqa gaplashib yurmaymiz. Shunaqami? U meni hatto ko'rishga ko'zi ham yo'q. Gaplashish u yoqda tursin. Unda mendan nima istaysiz? Men unga yaxshi yigit ekan, u bilan gaplashgin, xotini bilan ajrashgan ekan, hozir boshi ochiq ekan deb aytishimni istayapsizmi? Yo'q, xolajon, unaqa emas. Men umuman boshqa niyatda keldim. Endi hammamiz ham insonmiz, adashamiz. Men ham bir marta hayotda adashdim.
oyla kuruştu yem adaştım. Tağdırmasa kendi. Şimdi peşanamız yok iken şu acıraştım. Kanı nama sebepten acıraştıyız? Şimdi Holacan tarihi cüdeyem uzun. Uzur. Assalomu alaykum bo'ja. Men keldim. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Hozir chiqaman, kiyimni almashtiray. Ha, aytgancha Nodira. Ho. Bugun bir yigit senga sovchi bo'lib keldi. Yigit? Ha, qanaqa yigit? Ha, sen yaxshi tanirmishsan. Shifoxonada tanishgan ekansizlar-ku. Shifoxonada? Ha. Ha. Nima dediz bu jon ulaga? Ha, nima derdim? Men Nodirani ko'yniga qarayman dedim. Men kiyimni almashtirib chiqay, keyin gaplashamiz. Tavba. Tavba. Sherzod aka, yaxshimisiz? A, Nodira qalaysan? Rahmat, yaxshi. O'z qalaysiz? Yaxshi. Tinchlikmi? Ha, pismiq, nima qilib yuribsiz? Tushunmadim. Nima qilaman? O'zingiz bilmaslikka olmay. Bilasanmi, Nodira? Ko'rishganimizda men senga hammasini tushuntirib beraman. Shunaqa deng? Shunaqa. Bo'pti, Nodira, keyin gaplashamiz. Ishlarim bor edi.
تایوش تو گسه صبر برداش تنخواستین دن امیدوار